hammasi tayyor bo'ldi. Samarqandga kelganimiz bitta katta namoz zakas qilgandi. Navorimizda 5 ta pichoq, 1 ta chopqi, 1 ta bolta. Materiallar relsdan yasalgan. Oldiga Samarqand Registonni minorasini, orqasiga ismini tushirib beramiz. 26 santimetrli ko'ch kesadigan pichoq, bitta bo'g'izlaydigan pichoq, 23 santimetrli, bitta 18 santimetrli terishladigan, bitta go'sht maydalaydigan, 20 santimetrli, bitta chopqi, lislari ham qalin, suvi ham qaytib qolmaydi. Bitta kichkina terishladigan pichoq, 15 santimetrli, bitta katta bolta. Unga shunaqa zakaslar bo'lsa, pastdagi nomerlarga bemalol murojaat qilib olasiz. O'zbekiston bo'ylab dastavka bepul.